Davlatimiz rahbarining O'zbekiston qahramoni Abdulla Oripov tavalludining 80 yilligini nishonlash to'g'risidagi qarori shoir ijodiga yuksak e'tibor va e'tirofdan darak. Abdulla Oripovning bebaho ijodiy merosi uning vatanga muhabbat, xalqqa sadoqatni madh etuvchi chin insoniy fazilatlarni ulug'lovchi she'riyati insonni ma'nan yuksalishiga xizmat qiladi. O'zbekiston Milliy universitetida shoir tavalludiga bag'ishlab o'tkazilgan tadbirda ana shu jihatlar e'tirof etildi. Ona yurtni kuylamoq har bir ijodkor uchun ulug' saodat. Har qanday davrda ham xalq manfaatini o'ylab, adolatni tarannum etmoq esa chinakam qahramonlikdir. O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Oripovning she'rlarini yod olmagan, so'zi kuy-qo'shiqqa ko'chganda yurakdan tinglamagan birorta yurtdoshimiz topilmasa kerak. Uning yarim asrdan oshiqroq vaqt ichida yaratgan asarlarda ona yurtga, ona vatanga, O'zbekistonga muhabbati shundoqqina ufurib turadi. Vatan bilan hamohang tarzda dovyurak vatanti, mardonavor xalqimizning halol, pok, samimiy qalbi namoyon bo'lib turadi. Boshqacha aytganda shoir she'rlarida vatanga baxshida qalblarning tug'yonlarini baralla aks ettirdi. Bu yil shoir tavalludiga 80 yil to'ladi. Nafaqat o'zbek xalqida, butun turkiy xalqlarda yoki shu tilni tushunadigan dunyo aqlini e'tiborida. Buni boisi Abdulla Orif ijodini keng ko'lamliligida va ularda qamrovi shunchaki butun hattoki koinotni tasavvur qiladi. Qarshimda yer sharining surati turar, salmog'i quvoning anoricha bor. Qarang, butun dunyoni salmog'i yer shari, ya shu bilan birgalikda milliy o'zimizni yurtimizni shoirimiz sifatida aytiladi. Mana shu jihatlarni o'zida uyg'un qila olgan ulug' bir shoir. Bu yil Abdulla Oripovning tavalludini 80 yilligi keng nishonlanyapti mamlakatimizda. Buning uchun maxsus prezidentimizning qarori bor. Mana hozir ko'rganingizdek O'zbekiston Milliy universitetida Abdulla Oripov ijodini o'rganish borasida Sharq madaniyatida Abdulla Oripov ijodining o'rni degan mavzuda ilmiy amaliy anjuman tashkil qilingan. Yig'ilishda nodir iste'dod egasi Abdulla Oripovning betakror ijodi, teran milliy ruhi va hayotiyligi bilan o'zbek adabiyoti xazinasidan munosib va mustahkam o'rin olganligi aytildi. U o'zining sermazmun, badiiy yuksak she'r va dostonlari, dramatik va publitsistik asarlarda ona yurtimiz va xalqimizga, azaliy qadriyatlarimizga mehr va saxovat tuyg'usini beqiyos tarannum eta olgan. Abdulla Oripovning O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasining muallifi sifatida el yurtimiz qalbidan chuqur joy egallaganligini uning safdoshlari, yaqinlari, shogirdlari tomonidan ham e'tirof etildi. Aytilgandek, bunday el yurtga ega shoir ham, bunday fidoi ijodkori bor el yurt ham baxtli hisoblanadi. Abdulla Oripov ana shunday ulkan baxtga erishgan buyuk shoir edi.